أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم دوستلار. Bugün sizler bilan o'g'rini aniqlash yoki yo'qolgan narsani topish siriga ega bo'lgan bir oyat va sura haqida suhbatlashamiz. Ushbu jin, sehr, hasadga shifo avrodlar kitobi eski ahli sunna val jamoa olimlarining ijtihodlari bilan yozilgan noyob kitoblardan olib ta'lif qilingan. Masalan, Abdul Qodir Jiloniyning Avrodul Qodiriyya. Ushbu kitobda quyidagi virdlar mavjud. Yedirilgan sehrning virdi. A'zolarni og'ritgan kasallik verdi, sidr bargi haqida, uydan sharpalarni quvish verdi, oshiq jin va uning zararini daf qiluvchi verdi, jin ketkazuvchi oyatlar verdi, Senamakki haqida, qora sehr muolajasi va avrodlari, qora lovya haqida, qora sehr ruqyasi, sehrni yo'qotuvchi sirga ega bo'lgan kalimalar, muhabbat oyatlari verdi, oshiq jinlarni quvadigan oyatlar, rizq keltiruvchi verdilar, voqiya surasi verdi, sehr va jinni kuydiruvchi sirga ega bo'lgan oyatlar verdi. Qistul Hindi haqida. Yomon tilli kishining tilini yomon so'zdan to'xtatuvchi verdi. Tili yumshatuvchi 3 oyat. Dushman yomonligidan qutulish verdi. Dushmandan himoya verdi. Zolimdan himoya verdi. G'amdan qutulish verdi. Qalblarga muhabbat soluvchi verdi. Er va ayol o'rtasidagi sovuqchilikni yo'qotish verdi. İki janjallashganni yarashtirish verdi. Uyni sehr hasaddan tozalovchi kuchli duo. Zolim qavmdan himoya verdi. Uchar jinlarga aziyat beruvchi oyatlar. Bog'langan ish yo'llarini ochish verdilari. Ko'z tekkanga qilinadigan ruqya va hokazolar ushbu kitobdan o'rin olgan. Eng asosiysi duo verdilari arabchada, so'ng ostiga kiril grafikasida har qanday kishi o'qisa to'g'ri o'qiy oladigan tarzda yozilgan. Marhamat ish yo'llari bog'langan jinlardan yoki sehrgarlardan aziyat tortayotganlar ushbu sayt va raqamlarga murojaat qilib kitobni xarid qilsin. Osongina qo'l telefoningizga o'tkazib olasiz. Muhtaram birodar, suhbatimizni oxirigacha tinglang. Shunda ajoyib bir sirga guvoh bo'lasiz. O'g'irlatib qo'ygan narsangizni yoki yo'qotib qo'ygan narsangizni oson topib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizga ma'lumki, o'g'irlik gunohi kabira bo'lib, shar'an qo'l kesilishini taqozo qiladi. O'g'irlik bilan topilgan mol esa harom hisoblanadi. Uni yeb yig'ilgan go'sht jahannamda yonib yo'qoladi. Yashirincha yo'l bilan o'zlashtirilgan narsa o'g'irlangan hisoblanadi. Bugun ko'pchilik narsasini yo'qotganda darhol folbiyan huzuriga shoshiladi. Unga borgancha, so'ng qaytib uyiga kelgancha farishtalar la'natlab turadilar. Endi o'ylab ko'raylik. Farishtalarning la'natidan so'ng bu noshud bandada baraka qanday bo'lsin? Ishlari battar orqaga ketib, dard ustiga chiqqon bo'lmaydimi? Buna hammasi sof diniy aqidaning shakllanmagani alomatidir. Bundaylar hasrat bilan yashab, hasrat bilan o'tib ketadi. Haqiqiy hasrat birinchi kichik qiyomat bo'lgan qabrda boshlanib, oxiratda esa davom etadi. Folbin yolg'on narsalar bilan qo'ynini puch yong'oqqa to'lg'azib chiqarib yuboradi. O'sha sariqchadan kelgan kalta bo'yli odamni bilgan nahot ismini aytib bera olmaydi. Yoki aytaylik, ba'zan bozorda bir narsaning narxi birdan oshib ketadi. Yoki valyuta kurslari kutilmaganda o'zgarib, kimdir birdan boyib ketadi. Doimiy qashshoqlikda yashayotgan folbin bu narsalarni oldindan bilib boyib ketmaydi. O'sha gap-gap, Alloh o'z kalomida aytganidek, g'aybni Allohdan boshqa hech kim bila olmaydi. Noshud bandani behuda vaqt sarflab gunohkor bo'lgani qoladi xolos. Endi mol achig'i, jon achig'i deganidek, o'sha fursatda ko'ziga hech narsa ko'rinmay qoladi. Ammo aqlni bergan zot shar'iy ko'rsatmalar tuzib berganki, o'shanga qarab harakatlanish lozim. Aqlni peshlab ish ko'rish kerak bo'ladi. Ba'zilar sehrgarlarga borib, o'g'rini jazolashni yoki qalbiga vasvasa solib o'g'irlangan narsani olib keltirishini talab qiladilar. Sehr kitoblarida o'g'rini kasal qilib shishirish tilsimotlari ham bor. Ammo shuni bilish kerakki, u tilsimotlar Allohga shirk keltirib, qandaydir bir jinga sig'inish hisobiga kuchga kiradi. Demak, iymonni berib,
o'g'irlangan narsani topish kerak bo'ladi yoki o'g'rini jazolash kerak bo'ladi. O'g'rining rasmini chizib, qo'l va oyoqlariga tilsim shakllarini chizadi. So'ng unga afsunlarni o'qib dam solib beradi. Tolib kishiga uni biror og'ir tosh ostiga bostirib qo'yishni yoki daraxt shoxiga osib qo'yishni buyuradi. Shunda o'g'ri sehrlanib, sehru marizda bo'lganidek, oyoq qo'llari shishib og'riy boshlaydi. Qorni shishadi. O'g'irlangan narsani joyiga tashlab kelishni tushida ko'rib siqilib boraveradi. Shunday qilib, o'g'ri narsani qaytib bersa ham shifo topmaydi. Yoki sehrgar tilsimotni yozib, tutatishga amr etadi. U tutatilgach sehr ta'sir kuchini boshlaydi. Bu ishlar shar'an harom bo'lgan ish bo'lib, halol deyuvchisi dindan chiqib, oilasi o'rtasiga taloq tushadi. Ammo o'g'irlangan narsani shar'iy yo'l bilan, sunnatga muvofiq duolar bilan topsa ham bo'ladi. Bir o'ylab ko'raylik. O'sha sehr tilsimotlaridagi ta'sir ham Allohning izni bilangina ta'sir qila oladi. Yo'qsa yo'q. Baqara surasida Alloh taolo shunday deydi: Ular hech kimga Allohning iznisiz zarar ham, foyda ham yetkaza olmaydilar. Shunday ekan, to'g'ridan-to'g'ri Allohning o'ziga qilingan duolar orqali bog'lanib, uni so'rasak, ham savobga, ham narsamizga erishishimiz mumkin inshaalloh taolo. Endi o'g'ri ishini to'xtatmay odamlarga zarar yetkazaversa, Qur'on oyatlari orqali uni jazolash yo'lini tuzgan mujtahid olimlarimiz shunday yozadilar: Agar o'g'ri chiqib, odamlar mulkini o'g'irlab zarar qilishdan to'xtamasa, uning kimligini aniqlash ilojsiz bo'lsa, ushbu usulni qo'llasin. To'rt burchakli qoziq yasatib, uning bir tomoniga Yasin val Qur'an ne yozsin. Ikkinchi tomoniga Sod val Qur'an ne yozsin. Uchinchi tomoniga Qof val Qur'an ne yozsin. To'rtinchi tomoniga Hamim, Ayn, Sin, Qaf, Hava yawmu la yantiqun, Wala yu'minu lahum, Fayu'tazirun, Oyatini yozsin. So'ng yerga sanchib qo'yib, Mulk surasini o'qisin. O'g'ri bunga toqat qila olmaydi. Bu ishni 7 kungacha qilsa, Allohning izni va irodasiyla o'g'ri kelib olgan narsasini qaytarib beradi va tavba qiladi inshaalloh taolo. Muhtaram do'stlar, marhamat, kimning saviyasi bunga yetsa, muhim yo'qolgan narsani topish uchun bu amalni qilsin. Albatta arzimagan narsaga emas. O'g'ri tavba qilsa kechirsin. Albatta boshqa o'g'irlik qilmaslik sharti bilan. Qur'oni Karimda zikr ko'p, faqat uni bilib, ishonch hosil qilgan holda o'qish lozim.